Obunachilar, qo'zim 90 santimetrlik keldi. Toza 90 santimetrlik, a? 90 santimetr. Ha, nega tiklagan? Barra qo'zini ya? Barra qo'zini. 3 oylik qo'zi 95 Ye, metr ham yetmayapti. Bizdan ishonmaydi. Realmi bu? Realni mana. Metr metrni yarmini sotib yuborganmiz. Metr yarmi. Metrni yarmi yo'q. 1 metrli qo'y ekanda bu. 1 metr. 90 ga beraveramiz. 90 ga ketaman. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida akalar, ya'ni o'zimizni xonadonimizda olib bormoqdamiz. Bugunga 3 partiya qo'zi qo'chqor so'rovlarni akalar o'ta noyoblardan kelgan. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, like bosib akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Narxlarni xudo xolasa chiroyli qilib qo'yiladi, haqiqiy suruvlardan kelganmiz akalar. Bo'lmasam sizlarni vaqtlaringni olmasdan biz videolarimizni boshladik. Bugun haftaning yakshanba kuni 27 aprel 2025 yil akalar. Birinchi partiyasiga 11 dona sovuqlarimiz kelgan akalar. Shu 11 dona hammasi sovuq. Ichida 2 dona sarig'idan bor, qolgani hammasi qora kashtanlardan akalar. Dumbalari ham tik dumba. Sifati zo'r, xudo xohlasa mana akalar. Kam dumba qo'yiladi mana. Xudo xohlasa qochsa ham dumba severmaydi. Qochishga ham qiynalmaydi akalar. Xudo xohlasa qo'ylarni chiroyli tarbiyalab, avgustda yo sentyabrda, kuzda bitta zo'r qo'chqorga qo'shib yaxshi bolasi bo'ladi akalar. Qo'ylar zoti bor xudo xohlasa. Quloqlari butun hammasini akalar, inson olinmagan. Yursinchani qaynashibdi. Mana qo'ylarga bitta baho beramiz akalar. O'ta sifatli. Akalar, bularni yosh oyligiga keladigan bo'lsak, 6 oylik atrofidagi qo'zilar akalar. Endi taxmin aytyapti, biz ham tepasida bo'lmaganmiz. 6 oy plus minus bizga ham kelgan. Xudo xohlasa kuzga o'ylanmasdan akalar qo'chqorni qo'shib qo'yasizlar, kuzga qochaveradi. Kuzgacha bu yana o'sib katta bo'lib qoladi qo'ylar akalar. Shut! Yeb ichishlari zo'r. Bir hafta 10 kun garantiyasini beramiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Qo'ylar qaranglar, terilib turibdi jonivorlar. Dumbalari ham hammasi bir xil, bitta qolipdan chiqqanga o'xshaydi. Hammasi bir qo'ra akalar, bitta cho'ponni qo'ydi. Bitta ag'dan, bitta bag'dan kelib terilgan qo'ylar emas akalar. Hammasi bir yer, bir joyda yurgan. Bular dastlabkilarini Samarqand, Buxorogacha qilib yetkazib beramiz akalar. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, bularni narxiga keladigan bo'lsak, hammasini bir joyga olaman deganlarga akalar 2 million 500 mingdan O'zbekiston bo'yicha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Optimga bo'lsa akalar. Endi 5 ta, 6 ta yo 4 ta bo'lsa akalar Samarqandgacha yo Buxorogacha yetkazib beramiz. Lekin optimga bo'lsa akalar, xudo xolasa O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Telefon aloqa chiqarasizlar. 2 million 500 mingdan akalar dastlabki ichida. Agar tanlab olishga bo'lsa 100 mingdan farq qiladi akalar. Bitta ikkita olaman deganlarga 100 mingdan qo'shiladi. Agar vodiyga yoki Toshkentga bo'lsa akalar ozgina xayrga o'tib beriladi akalar. Bemalol telefon aloqa chiqarasizlar. Endi keyingilar navbat. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyasiga 2 dona qo'chqordan akalar mana. Qo'ylarga bitta baho beramiz. Xolasa sifat zo'r, udar qo'chqorlar akalar. Mana shu simjun akalar, kashtan. Yeb ichishlari zo'r. Hammasi bir joyda yurgan, mana quloqlari butun. Qulog'i ham Kraskasi ham bitta akalar. Allohdan kelgan. Yuzlari ham Sovuqlar, tiniq. sherikda birinchi partiya. Shu birinchi partiya sovuqlari akalari, Qo'chqorlar. qo'chqorlari, jonivorlar. Gap yo'q. Bular yeb ichishlariga akalar zo'r, xudo xohlasa sinovdan o'tgan. Garantiyalari bor. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bular yosh oyligi 6 oylik atrofida. Jonivorlar. Mana akalar. Bularni endi akalar narxiga keladigan bo'lsak, sizlarni vaqtlaringni olmaymiz akalar. Ikkalasini 6 millionga bo'lsa, dastlabki qilib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana oxirgi partiyasiga puli arzonidan bo'lsin degan akalarimiz uchun akalar. Mana. Soni akalar 8 dona, 4 ta qo'chqor, 4 ta sovliq. Mana akalar. Jonivorlar qaranglar, junlarini akalar. Kashtanlaridan mana akalar. Hammasini kallalarida краска si bor akalar. Quloqlari butun hammasini. Bitta obunachini. Bitta obunachimiz qo'ydi xolos. Pulni ham yengil qilib beramiz akalar. Bular yosh oyligi taxminan akalar 3 oylik, 4 oylik atrofidagi qo'zilar. Mana. Kutang qani. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa sinovdan o'tgan hammasi akalar. Yana bir hafta 10 kun garantiya beramiz akalar. Yemasa, ichmasa, yo'talsa almashib beriladi. Buyog'i bexijolat. Uyaltirmaydi qo'zilar akalar. Zoti yaxshi akalar, xudo xohlasa qo'y qilib tarbiyalab olib yuraman degan akalarimiz uchun mana tavsiya qilib qolamiz. Bular narxiga keladigan bo'lsak akalar, 8 ta ham bir joyga oladiganlarga 2 million 200 mingdan доставка ga yetkazib beramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 4 ta qo'chqorni olaman deganlar bo'lsa akalar, uni плюс минус bo'ladi, o'zlaring bilasizlar. 4 ta sog'lig'i bo'lsa, uni o'tib beramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Реальный olaman deganlar telefon qilsa akalar, xudo xohlasa ishni bitiramiz. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar.